Yaşasın Özbekistan, yaşasın Qashqadaryo, yaşasın Nasaf. Nasaf Özbekistan Al-Vahdat Iordaniya 2-0. Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Assalomu alaykum futbol sevar do'stlar. Assalomu alaykum Qora Ajdarho kanalining hurmatli va qadrbaland obunachilari. Ha, barchangizning xabaringiz bor, xushxabar bizni ertalabda kayfiyatimizni a'lo darajaga ko'tardi. Chunki kuni kecha bo'lib o'tgan Osiyo Chempionlar Ligasining 2-tur o'yinida Qashqadaryoning Nasaf jamoasi Iordaniyaning Al-Vahdat jamoasini ishonchli g'alaba bilan mag'lubiyatga uchratdi. Ha, xabarimiz bor, Nasaf ushbu turda Iordaniyaning Al-Vahdat jamoasiga qarshi o'yin o'tkazar ekan deganda keling tan olaylik. Barchamizda biroz hayajon bor edi. Xo'sh, Al-Vahdat ustidan Nasaf g'alaba qozona oladimi yoki mag'lubiyatga uchraydimi? Ba'zi bir futbol muxlislari durrangga imzo chekishga ham tayyor edi. To'g'ri, Al-Vahdat anoyi jamoalardan emas. Osiyoda sensatsiya ko'rsata oladigan jamoalardan biri hisoblanadi. Janubiy Koreyalik hakamning xushtagidan so'ng o'yinga start berildi. Barchamiz hayajon bilan kuzatdik. To'g'ri, ba'zi birlar ushbu futbolni tomosha qila olisha olmadi. Rossiya va Ukraina urushi tufayli bu sanksiyalar, Ukrainadan bo'layotgan sanksiya yoki Amerika qo'llab-quvvatlash sanksiyalari Rossiyaga ta'sir qildi va futbol reportajlari vaqtincha uzilib qo'yilgan. Ma'lumotlarga qaraganda YouTube kanali ham tez kunlarda bloklanadi. Bu o'zini yo'liga. Keling futbolga qaytamiz. Nima bo'lgan taqdirda ham Nasaf jamoasi Osiyo Chempionlar Ligasi 2-turda Al-Vahdatni ishonchli g'alaba bilan g'alaba qozonib, o'z hisobiga 3 ochkoni qayd etdi. Yakunda Nasaf guruhni peshqadamiga aylanib oldi. Birinchi bo'lim nursiz durang bilan yakuniga yetdi, lekin ikkinchi bo'limda biz yana 20 daqiqa hayajon bilan o'tirdik, to 70-chi daqiqaga qadar. 70 o'z so'zini isbotladi. Marko Stanovichning chiroyli goli Nasafni oldinga olib chiqdi va oradan yana 15 daqiqa o'tgandan so'ng penaltidan amalga oshirgan Marko Stanovichning 2-chi goli Nasafni ishonarli tarzda g'alaba qozonishini ta'minladi. Yakunda Nasaf Al-Vahdat 2-0. Nasaf muhim bo'lgan 3 ochkoni o'z hisobiga yozib qo'ydi. Barcha Nasaf muxlislarini ushbu g'alaba bilan tabriklaymiz, muborakbod etamiz. Hozirda ko'z tegmasin, Nasaf jamoasi o'ziga yuklatilgan vazifani a'lo darajada yuklamoqda. Eslatib o'tamiz, Nasaf 3-chi turda guruhning eng kuchli jamoalardan biri Saudiya Arabistonining Al Faysali jamoasiga qarshi maydonga tushadi. Endi savollar juda ham ko'p. Xo'sh, Al Faysalini biz mag'lubiyatga uchrata olamizmi? Hozirda terma jamoamiz oldiga qo'yilgan natija yaxshi. Terma jamoamiz 1-chi turda Al-Sadd bilan durang natija qayd etdi, 2-chi turda Al-Vahdatni mag'lubiyatga uchratdi. Hozirda jamoamiz hisobida juda yaxshi 4 ochko. Lekin kuni kecha bo'lib o'tgan Saudiya Arabistonining Al Faysali va bizga bilan durrang o'ynagan Qatarning Al-Sadd jamoalari ham o'yin o'tkazdi. O'zaro bo'lib o'tgan o'yinda 2-1 hisobida Saudiyaning Al Faysali klubi g'alaba qozondi. Va yakunda bizga yetib oldi. Nima bo'lgan taqdirda ham endi Nasafning 3-chi tur o'yini juda ham muhim, chunki ikkita gigant jamoa 16 aprel kuni O'zbekiston Toshkent vaqti bilan 1:15 da bahs olib boradi. Moskva vaqti bilan 23:15 da tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. U haqida ham keyinroq batafsil videorolik qilamiz. Hozirda esa biz Nasaf jamoasiga, Nasaf futbol matbuot akademiyasiga o'z minnatdorchiligimizni, Ro'ziqul Berdiyevga o'z rahmatimizni aytamiz. Nima bo'lsa ham kayfiyatimiz yaxshi, Nasaf o'zi uchun imkoniyatni yaxshi yaratib olmoqda. Qadrli futbol muxlislari, Nasafga omad tilaymiz va Osiyo Chempionlar Ligasida yaxshi natija bilan Xudo xohlasa finalga yetib boradi. Shaxsan mening fikrim shunday. Agar fikrimga qo'shiladiganlar, like bosib o'z izohingizni yozib qoldiring. Avvalambor ikkala jamoamizga ham omad tilaymiz, lekin keling tan olaylik, deyarli Nasafga bo'lgan ishonch kuchliroq. Qadrli futbol muxlislari, bugungi video roligimiz shulardan iborat. Albatta, kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib like bosishni unutmang. Qashqadaryo Nasaf jamoasiga kelajakdagi o'yinlarga muvaffaqiyat va omadlar tilaymiz. Omad siz va bizni aslo tark etmasin. O'zingizni ehtiyot qiling. Salomat bo'ling.